Uyim joyim deydigan boy akalarimiz uchun stol stullarni o'ta sifatli, arzon joyga yetib kelganmiz. Akalar, ko'rishlari mumkin, high-tech fasondagi o'ta zo'ridan bo'ladi. Полный yog'ochdan, materiallari мощный material bo'ladi. 6 taligimiz 450 dollar, 4 talik kerak uchun 350 dollar. 8 taligimiz, akalar, 550 dollar, доставка si vodiy bo'ylab bepul. Турецкий high-tech fason kerak menga deganlar uchun, akalar, xo'sh, 12 taligi bo'ladi. Oq, qora, xohlaganingizda tayyorlab berishadi. Narxi 550 dollar. Bunisi, akalar, ko'rishlaring mumkin, qorasidan bo'ladi, o'ta богатый, zo'r turadi. High-tech fasonda oddiyroq bo'ladi. 8 taligi 290 dollar. Доставка miz O'zbekistonning 12 ta viloyatiga kelishilgan holatda. Xo'sh, menga arzonroq kerak deganlar uchun joziba fason bo'ladi. Buni ham 8 talik, 4 talik, 12 talikgacha tayyorlab berishadi. 8 taligimiz narxi 140 dollar. Xo'sh, 6 taligimiz 110 dollar, 4 taligimiz 80 dollar. High-tech fasonda 4 taligi, турецкий fason 4 taligi, uzr, adashib ketdim. Narxi 170 dollar. Xo'sh, menga kapalak fason kerak, fast food xonalarga deganlar uchun, akalar, 6 talik bo'ladi, o'rtada xollari bo'ladi. Narxi 2 million 500 ming so'm. Качели gimiz 500 kilo, 300 kilogacha bemalol ko'taraveradi deb aytishmoqda. Доставка si O'zbekistonda 12 ta viloyatiga bepul bo'ladi. Narxi 2 million 100 ming so'm. Pastga telefon raqamlarini qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqasizlar. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Bo'y tumani, Kaminteridan bo'lyapti. Mana shu ustalarning mehnatiga bittadan layk bosib qo'yasizlar.